Avvalambor assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Doston Shuhratovich. Bu hozir mana shu ko'rib turgan manzaralaringiz Xorazm viloyati Xazarasp tumanida joylashgan Sulaymon qal'asi bo'ladi, ya'ni tarixiy obida. Tarixi adashmasam bu 3-3,5 ming yilga borib taqaladi. Mana shu yer hozirda mana tashlandiq joyga aylanib qolgan va mana musorlarni o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Qurilishi bitmay qolgan, chala qolgan zidaniyalar turibdi. Yarım kazılgan musur xonaga axlat kalodislariga aylangan mana ko'llarni ko'rishingiz mumkin. Mana shu joyda men Xazarasp tuman hokimi O'ktam Masharipovga taklif kiritganman. Aytgancha bu video murojaatimiz respublika va Xorazm viloyati hokimiga bo'ladi. Imini Xorazm viloyat hokimiga. Men taklif kiritganman, kiritgan vaqtimda xuddi mana shu joyda moyka, ya'ni sammoy apparatlarini olib kelib ishga tushirishni taklif qilganman. Bu taklif tarixiy obidada menimcha to'g'ri kelmaydi deb aytishdi. Tarixiy obida hisoblanar ekan, bu yerlarga unaqa narsa to'g'ri kelmas ekan. Bo'pti, tarixiy obida turizmni rivojlantirish, turizmni jalb qilish uchun nimadir qilish kerak, to'g'rimi? Demak, mana shu hozir ishlamay turgan zidaniyalarni qurilishi chala bitib qolgan zidaniyalarning dokumenti chala bo'lganmi yo boshqa narsa bo'lganmi bunisini biz bilmaymiz, bizga qorong'u. Lekin bizani taklifimiz borki, bu yerda bo'pti, moyka mumkin emas ekan. Baholanki o'zi mumkin aslida deb o'ylayman. Bo'sh turgan joy. Davlatga nalog to'layman. O'zim filtrlangan, distirlangan suvni olib kelib o'rnataman, apparatni olib kelaman. Ko'rib turibsizlar, mana kalodis qazib shaharda o'rtasida ham moyka qilsa bo'ladi. Suv qochiradigan yo'li nima qilasan deydigan bo'lsalar, kalodis bilan qilsa bo'ladi. Mayli, moyka kerak emas. Mana shu yerdan men kafe qurilishi uchun yer ajratib berishlarini so'rab qo'ygan bo'lardim. Viloyat hokimi boshchiligida qilinsa yoki respublika boshchiligida qilinsa, mana shu narsalar xursand bo'lardik. Bu yerlar tashlandiq bo'lib qolmaydi va obodonlashtirish ishlari olib boriladi degan umiddamiz. Mana ko'rib turgan joylaringiz, mana shu yerda yashaydigan aholini axlatlari yoki boshqa bir joydan kelib axlat tashab ketiladi. Yaqinroq olib kelib ko'rsatsak ham bo'ladi. Bu yerda maishiy chiqindilar, tuxum pochoqlari, baklashka, aroq shishalari, polietilen baklashka, achigan qatiq, ayron, singan piyola choynak, hamma narsa bor xullas. Qisqasini aytganda musur baribir musur. Mana shu tarixiy obida deb bizani ishlashimizga, tadbirkorligini kengaytirishga yoki yosh tadbirkorlarni ishini boshlashiga xalaqit berayotgan tarixiy obida o'zi aslida kerakmi? Shuncha gektar joy bekorga yotsa-yu, tadbirkorligini boshlayotgan odamga auksion, tender deb turib, ichkarida o'zlar qanaqadir o'yinlar qilib. Endi tadbirkorlik boshlayotgan odamni mablag'i kam bo'lishini bilasizlar. Ko'pchilik biladi bu narsani. Nimaga endi 4 ta boyi quliga o'tib ketish kerak bitta tuman yoki bitta viloyat? Mana shu yerlardan ajratib bersalar, misol. Turizmni rivojlantirish degan narsa mana shu yerdan agar joy ajratib beradigan bo'lsalar, turizmni rivojlanishiga hissamizni qo'shamiz. Mana shu ishlamay turgan zidaniyalar, mana ishlamay turgan zidaniyalar o'zini ish faoliyatlarini boshlasa, mana bu yer baliqxona, mana Ugolovoyda turgan mana shu baliqxona. Bu taraflardagi qurilish tugallanmagan, chala qolib ketgan joylar ham mehmonxona bo'ladi, yana bir narsa bo'ladi, bar bo'ladi. Gulyankada bar diskoteka qilingan zidaniya bor bitta. Choyxonalar bo'ladi. Mana shu yerda mana ko'chatlar ekilib, daraxtlar, manzarali daraxtlar ekilib, mana shu yerda agar shu turgan joyimizda menga iminni yer ajratib beradigan bo'lsalar, kimga bo'lishidan qat'i nazar, menga deylik, ajratib beradigan bo'lsalar, mana shu yerni biz turizmni rivojlantirish uchun harakat qilamiz. Bu yerda kichkina bo'lsa ham, ixchamligina kafe qurilishini olib borib, 24 soat ishlaydigan kafeni ishga tushirsak, tuman markazini ko'rkiga ko'rk qo'shadi degan umiddaman. Demak, mana shu murojaatimiz bee'tibor qolmaydi degan umiddamiz. Tarixiy obidamizni hech bo'lmaganda mana shu yerni bizaga bermasanglar ham, mana shu musorlarni tozalab, atrof muhitni yaxshi bo'lishi uchun o'z hissalaringizni qo'shasizlar degan umiddamiz. Salomat bo'linglar.